Alo jonim. Sizga yordamingiz kerak bo'lib qoldi. Tinchlikmi? Yo'lda yuklarim kelyotdi. $50,000 pul kerak. Shotiman muzlagan kamiga. Sizga olib bergan uyni sotay desam, arzimagan pulga so'rashyapti. Ha, unda meni mashinamni sota qolaylik. Uyda ham ozgina yiqqan pullarim bor. Rahmat jonim. Keyin pul olishingizda qaytarib berarsiz, yangisini olib berib. Albatta, to'ydan keyin sizga yaxshi mashina olib beraman o'zim. Xo'p. Bo'pti. Rahmat. Nima deysan? Hadeb telefon qilasan? Nima telefon qilsam ko'tarmaysiz? To'yimizga bir hafta qoldi. Hali kelin qo'yni ham tanlaganim. Qanaqa to'y bo'lmaydi. Nimaga? Sen haqingda har xil gap eshitdim. Men sizdan boshqa hech kimga qaramaganman. Qayerdan bilaman mendan boshqasiga qaramaganingni? Menga vobshe telefon qilmagan. Meni olgan pullaringiz-chi? Pullar ham yo'q, hech vaqo yo'q. Tushundingmi? Ustimdan yozadigan bo'lsang, rasmlaringni internet tarmoqlariga tarqataman. Nima? Ota-onang boshini ko'tara olmay qoladi. Shuni xohlaysanmi? Menga umuman telefon qilmagin bo'ptimi? Alo. Ko'p kutib qolmadingizmi? Voy, keldingizmi? Ketdikmi? Keling, ochib beraman. Yo'q, oldiga o'tiraman. Ha? Xo'p. O'zi qayerga ketyapmiz? Sizga yoqadi. Yo'q.